G'arb davlatlari va xalqaro tashkilotlar BMTning inson huquqlari bo'yicha oliy komissarini Shinjonga kiriting deya Xitoy hukumatiga murojaat qilmoqda. Maqsad muxtoriyatda uyg'ur va boshqa musulmon xalqlar qanday ahvolda ekanini o'rganish. Ushbu chaqiriq yangragan virtual majlisni 18 davlat, jumladan Germaniya, AQSh, Britaniya, Kanada, Avstraliya, Yangi Zelandiya va yana bir qancha Yevropa mamlakatlari tashkillashtirdi. G'arb davlatlari va inson huquqlari tashkilotlariga ko'ra, Shinjondagi qayta tarbiyalash lagerlarida milliondan oshiq uyg'urlar saqlanmoqda. Pekinni ular shuningdek qiynoq, majburiy mehnat va ayollarni sterilizatsiya qilishda ayblaydi. We will keep standing up. Xitoy hukumati insoniyatga qarshi jinoyatlarini, Shinjonda uyg'urlar va boshqa ozchilikdagi xalqlar vakillariga qarshi genotsidni to'xtatmaguncha bu haqda gapirishda davom etamiz. Xitoy barcha fuqarolarining fundamental huquqlarini birdek hurmat qilish kerak, deydi AQShning BMTdagi elchisi Linda Thomas Greenfield. Xitoyning ta'kidlashicha, lagerlar aslida diniy ekstremizm va terrorizmning oldini olishga qaratilgan kasb-hunar markazlaridir. Pekin virtual majlisini bekor qilishga bu harakat ortida siyosiy maqsadlar yotibdi, deya BMT a'zolarini unda qatnashmaslikka undadi. Ammo Xitoyning BMTdagi missiyasida inson huquqlari bo'yicha mas'ul diplomat Tsiakun Guo sessiyada qisqa nutq so'zlab, haqiqatni aytish vaqti keldi, deya bayon qildi. Xitoy Shinjonda hech narsani yashirayotgani yo'q. Shinjon doimo ochiq, deydi diplomat. O'tgan yillar davomida 100 davlatdan 1200 diplomat, jurnalist va tadqiqotchilar bu viloyatga safar qilgan. Boshqalar ham borib ko'rishi mumkin, lekin yolg'onga asoslangan va ayb topishga qaratilgan tergovga qarshimiz. Shinjon tinch va farovon hudud. Undan foydalanib, Xitoyni jilovlashga urinish samara bermaydi, deydi Xitoy vakili. BMTning inson huquqlari bo'yicha oliy komissari Mishel Bachelet anchadan buyon Shinjonga kirishga ruxsat so'rab kelmoqda. Fevralda Xitoy uni taklif qilganini bildirgan edi, ammo tashrif amalga oshgani yo'q. Qo'shma Shtatlar Xitoydagi uyg'ur aholiga zulmni genotsid deb tasvirlab, mart oyida bir necha xitoylik amaldorlarga sanksiya qo'ydi. Buning ortidan Yevropa Ittifoqi ham jazo choralarini qo'lladi. Shinjon bilan savdo cheklangan. Uyg'urlarni majburiy mehnatga jalb qilgan ayrim Xitoy kompaniyalari ham sanksiya ostida. Hozirgacha AQSh harbiylarini Afg'onistondan chiqarish jarayonining 10% yakunlandi. Qonunchilar qator masalalar bo'yicha Pentagon rahbarlarini savolga tutmoqda. Afg'onistonni tark etish e'lonidan oldin hal qilish kerak edi bu masalalarni, deydi kongressmen Mayk Rojers. Masalan, Afg'on qurolli kuchlari uchun treninglar davom etishi haligacha belgilanmagan. Ularga kerakli yordamni qanday ta'minlashni rejalash bosqichidamiz, deydi AQSh mudofaa vaziri muavini David Helvey. Mintaqada terror tahdidini aniqlash va bartaraf etishda davom etish uchun AQSh qo'shinlarini endi qayerda joylashtirishi ham noma'lum. Qayerdan uchib o'tish, harbiy qo'nalg'a topishni muhokama qilyapmiz, deydi Pentagon vakili. Qonunchilarga ko'ra, Mudofa vazirligi AQSh harbiylariga yordam bergan, tarjimonlik qilgan afg'onlarga maxsus immigratsion vizalar berish yo'lini topishi lozim. Taxminan 18 ming afg'on hayoti xavf ostida ekanini aytib, AQSh vizasini olish uchun murojaat qilgan. Kongressmen Jason Crow sobiq harbiy, Iroq va Afg'onistonda xizmat qilgan. Harbiylarimizga yordam bergan afg'onlardan birini yanvarda o'g'lining ko'zi oldida o'ldirishdi. To'ng'ich o'g'liga ham toliblar tahdid qilishmoqda. Harakat qilmasak, unga o'xshab boshqalar ham qatl etiladi, deydi u. Har ikki partiya qonunchilari Afg'onistondan chiqish qarorini to'g'ri deya olqishlamoqda. 20 yilda ishni bajara olmadikmi, demak keyingi 5-10 yilda ham biror narsa o'zgarmaydi. Askarlarimizdan behuda jon berishni so'rayapmiz xolos, deydi kongressmen Adam Smith. Biroq xorijiy qo'shinlar Afg'onistondan chiqqandan so'ng Al-Qoida bilan aloqani uzmagan Taliban afg'on hukumatini ag'daradi degan xavotir ham bor. Afg'onistonni AQShga hujum qilish niyati bo'lgan odamlar qo'liga topshiryapmiz, deydi kongressmen Joe Wilson.
Agar afg'on hukumati qulasa, AQSh armiyasi mamlakatga qayta kirib, tartib o'rnatishi, bosib olingan hududlarni qayta nazoratga olishiga to'g'ri keladi demoqda ba'zi tahlilchilar. Rossiya admirali Aleksandr Moiseyev mamlakat chegaralari yaqinida NATO harbiy harakatlari kuchayganidan shikoyat qilib, buni regional xavfsizlikka tahdid deya tanqid qilmoqda. Последние годы мы наблюдаем рост. So'nggi yillarda xorijiy davlatlarning, xususan Barents dengizida faollashganini kuzatyapmiz. AQSh va NATO dengiz kuchlari harbiy kemalarining muntazam ekspeditsiyasini boshlagan. Bunday faollikni 2-chi jahon urushi davridan beri ko'rmagandik, dedi Moiseyev. Regularnih, odinochnih i grupovih Pyotr Veliki kemasidan turib so'zlagan rus admiraliga ko'ra, NATO Rossiya chegaralariga tobora yaqinroq hududlarda harbiy mashg'ulotlar o'tkazmoqda. U shuningdek, AQSh strategik bombardimonchi samolyotlarining parvozlarini ham tilga oldi. Подобные действия, а мы именно так. Bunday xatti-harakatlar provokatsion xarakterga ega va regional xavfsizlikka salbiy ta'sir ko'rsatadi, deydi Moiseyev. Rossiya va NATO harbiy alyansi bir-birini chegara hududlarida beqarorlashtiruvchi mashqlar o'tkazishda ayblab keladi. O'tgan oy Rossiya-Ukraina chegarasiga katta qo'shin tortgani g'arbda jiddiy xavotir uyg'otdi. Ayni paytda Washington Kreml aloqalari eng quyi nuqtada. Aprelda Biden ma'muriyati saylovga aralashuv va kiberxurujlar tufayli Rossiyaga qarshi navbatdagi sanksiyalarni joriy etdi. Мы их давно предупреждали, что мы тоже тогда будем свою практику переносить на... Har ikki mamlakat bir-birining 10-tagacha diplomatini haydab yubordi. Moskva AQSh elchixonasi faoliyatiga cheklovlar qo'ygach, elchixona konsullik xizmat xodimlarini 75%ga qisqartirgan. Jangovar harakatlarning 5-chi kunida Isroil G'azo sektorini tunda artilleriya va samolyotlar bilan bombardimon qildi. Isroil armiyasining bildirishicha, harbiy amaliyotda quruqlikdagi kuchlar ham qatnashmoqda, biroq ular avvalroq xabar qilinganidek G'azoga kirgani yo'q. Tungi hujumlar Hamas nazorati ostidagi anklavda tunnellarni nishonga olgan. Yildan buyon eng qonlisi deya ta'riflanayotgan zo'ravonliklarda hozirgacha G'azoda 120 kishi, Isroil tomonida esa 8 odam halok bo'lgan. Kuni kecha Isroil 10 mingga yaqin zaxiradagi askarlarini va tanklarini G'azo chegarasiga safarbar etdi. Falastinliklar yana bir amaliyot boshlanadi deya uy-joylarini tark etmoqda. Azohi Isroil, anahum mitmogadim be ma'araha im shtey hazitot. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyaxuning ta'kidlashicha, Hamasga qarshi operatsiya qancha kerak bo'lsa, shuncha davom etadi. Bu orada Isroilning yahudiylar va arablar birgalikda yashovchi mahallalarida ham to'qnashuvlar kuzatilmoqda. Isroil prezidenti fuqarolik urushiga yo'l qo'ymaymiz deya ogohlantirdi. O'tgan 2 kun ichida 400 kishi hibsga olingan. Isroil aholisining 21% arablar. Vaziyatni tinchlantirish uchun Jisr al-Zarqa va Lod shaharlariga harbiy politsiya safarbar etildi. BMT bosh kotibi Antonio Guterres Isroil va Hamasni sulhga chaqiryapti. BMT xavfsizlik kengashi a'zolari yakshanba kuni uchrashib, masalani muhokama qiladi. Xitoy kengash majlisi qoldirilgani uchun AQShdan tushuntirish talab qilmoqda. Washingtonga ko'ra diplomatik harakatlar allaqachon avjida. Xitoy, Norvegiya va Tunis yaqin sharqdagi vaziyatni xavfsizlik kengashida bugun muhokama qilish talabi bilan chiqqan edi. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.